Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Bugun, xudo xohlasa, 10 dekabr savdomiz. 2011 yilda ishlab chiqarilgan Spark bo'ldi. 3 pozitsiya, metan gaz, yumshoq balon, hamma narsasi tayyor. O'zlarimizni klient Azamat aka barter asosida sotdik, usti naqd pul bo'ldi. Azamat aka, savdodan ko'nglingiz to'qmi? Ay, молодец. Iloyim, kelasi yil bundan ham katta mashina olib berib o'tiring. Hurmatli obunachilarimiz, mashina e'tibor etasiz. Ajoyib состав. 4 tane yumshoq balon. Uchinchi pozitsiya. 180 ming yurib turibdi. Holatlari вообще ajoyib. Брат, shu Nexia 2, Nexia 1-ni hisoblab oldik. 2006 yilda ishlab chiqarilgan. 28 million so'm pul hisoblab olindi. 28 million so'm pul bo'lsa berib beramiz. 2006 yil Sonus Trambil mashinada zang tushirib hech narsa yo'q. Nexia 1 izlab yurgan do'stlaringizga shu videoni tashlab qo'yasiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Mashinalarimiz ko'p, videolarimizga like bosishni esdan chiqarmanglar. Obuna bo'lib.